Assalomu alaykum, optik kadrni bu yoqqa, jen tarafni bilini, gabaritini yoqqaninglar, bitta tarafi yonib, bitta tarafi yonmasa qanaqa qilib to'g'rilashini ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli kuzatuvchilar, agar sizlarda jentri bo'lsa, mana shunaqa holat yuzaga kelib qolsa, birinchi tez yordam mana man bo'ladi. Pirexantil kirishgani yechamiz. Yechganimizdan keyin bo'tdi. Pirexantil oladigan qisqichi bo'ladi. Shuni olib, chapdan bitta, ikkinchi, uchinchi qatordagi o'rtadagi 10-tali pirexantil bu o'sha uzilgan pirexantil hisoblanadi. Agar nobodoga mana shunaqa uzilib qolganini ko'rgan bo'lsangiz, bu yerda uchta zapas turadi, ortiqchasi turadi, zamenasi turadi. Shuni olasizlar. Qarab, bu yoqqa mana yonishini qarab. Va yonib turibdi. Kimmi? Chap taraf gabarit yonmay qolgan bo'lsa, xuddi shu uslub bilan mashinani muammosini hal qilsa bo'ladi. Hech qaysi ustiga lishni pul shart emas. O'zingizlar eplasangiz bo'ladi. Kirishkalarni joyiga qo'yib, videoni yoqqan bo'lsa, tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Jentrasi borligi albatta foydasi tegadi degan umiddamiz. E'tibor uchun rahmat. Yana foydali kontentlar chiqish uchun albatta yoqish tugmasini va podlistani ko'paytirib berasizlar. Salomat bo'linglar.